Bu fasla yurtimiz hududlari bo'ylab barcha umumta'lim maktablarida chalinajak birinchi qo'ng'iroq bilan boshlanadi. Unda nafaqat o'quvchilar 1 yoshga ulg'ayib maktab bag'riga qaytadi, balki 1 sinf o'quvchilari bolalikdan jiddiy hayot sari ilk qadamlarini qo'yadilar. O'rta Chirchiq tumani 43-uncu umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan birinchi qo'ng'iroq tadbirida ham maktabning inson hayotida, jamiyatda tutgan o'rni, ahamiyati shu bilan birga ta'lim muassasasidagi o'zgarishlar, yangilanib borayotgan sharoitlar haqida so'z yuritildi. Shuningdek, katta tantana bilan birinchi qo'ng'iroq chalinib, barcha o'quvchilar yangi o'quv yilidagi ilk ta'lim sari yo'l oldilar. Prezidentimiz tashabbuslari bilan maktabimizning eski binosi qayta ta'mirlanib, 220 o'rinlik bino qad ko'tardi. O'quvchilarimiz bugun ko'tarinki kayfiyatda bayram shukuhi kezib turmoqda. Har doim sentyabrda o'qituvchi ekanligimizdan faxrlanib, mana shu kunni orziqib kutib, o'quvchilarning kulgisini ko'rib, biz ham juda xursand bo'lamiz. Butun O'zbekiston farzandlarini bugungi bilimlar kuni bilan, mustaqilligimizni 31 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Barchaga bayram muborak bo'lsin. Qo'ng'iroq chalindi, yana qizg'in darslar boshlandi. Bugun ayniqsa maktabga ilk qadam qo'ygan bolajonlar ko'zida hayrat, cheksiz hayajon. Boisi ular bolalikning sho'x pallalaridan bir qadam olislab mustaqil shaxs bo'lib shakllanish, bir kasb egasi bo'lishga intilish, orzular sari harakatga kirishishni boshladilar. Ustozlar bolalar bilan tanishuv darslarini olib borar ekan, ilk kundayoq ularda katta orzular uyg'onganini kuzatdilar. Boshlang'ich sinflarda ishlash men uchun juda maroqli, bolalarni juda ham yaxshi ko'raman. Ular bilan ishlash o'zgacha g'ashti bor. 2022-yilda yana 1-sinf sinflarini qabul qildim. Bu yilgi yilda maktabimizga 60 ta bolani qamrab oldik. Shulardan 30 tasi qiz bola, 30 tasi o'g'il bola. Binolarimiz yangi, zamonaviy qilib mana topshirildi. Ko'rib turganingizdek, xonalarimiz keng va yorug', shinamgina. Bolalarni o'qish uchun qulay sharoitlar yaratildi. O'zbekiston nurli bo'lsin, noming seni tilda doston. Jahon ichra yagonasan, xalqing ulug' mardonasan. Senga hurlik omon keldi, eling kutgan zamon keldi. Sensan mening baxt, olim bo'lsin mangi istiqbolim. Maktab qutlug' dargoh, u inson hayotining muhim pallasi sanaladi. Unda murg'ak qalb egalari nafaqat ilm oladi, balki dastlabki hayotiy saboqlarni ham egallaydi. Biz seni jannatga olib boramiz.